Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar, aziz yurtdoshlar, kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun mana deyarli g'ishimizni bo'lib oldik, xonalarni bo'lib oldik. Videoni ko'rsalang, albatta tushunasizlar. Hammaga ham uylar nasib qilsin. Lekin xarajat juda ham ko'p ketyapti. Endi tushunyapmiz, hali uylarni Toshkentda qimmatligini tushundik. Nima sababdan uylar oshib ketganini tushunib boryapti. Material juda ham qimmat. Usta endi haqqini uncha qimmat deb aytmaymiz ham, o'rtacha normal bo'lyapti. Mana shu uy devorimizni ko'ryapsiz, juda ham sifatli chiqdi. Xudo xolasa videoni ko'ringlar, qo'llab-quvvatlang, like bosinglar. Ustaga ustaga. Ha, nima bu g'ishimiz qarqi bo'lib qolibdi rangi? Qayerdan topdingiz bunaqa g'isht? Bu g'isht boya g'isht. Qayerdan keldi tepadagi g'ishtlar? Uydagi asi bo'lmayapti, shopga berdi. Yo'q. To'g'irlab qo'yinglar, men o'zim g'ishim topinglar, sotib yubordim. Sotib yubordim, sotib yubordim, juda kechirim, qiynalib qolgandim. Nima bunaqa qilmanglar? Ovqatga pulni to'g'irlab sotib yubordik. Ozgina g'isht yetmay qoldi, olgan g'ishim 3,5 ming edi. 400 dan oshiqroq g'isht yetmay qoldi. Shunga hazil qilyapman. Demak, videoni ko'ramiz, like bosamiz. Qo'qonning eng mashhur ustalari. Telefon raqamini qoldiraman. Buyilcha qurdira olmasa, buyildan keyin ishingiz bo'lsa qildirasizlar. Buyil mana shu uylarni hammasi bitkizib, keyin ketishar ekan. Ishlari ko'p. Bularni kutish uchun 5 oydan kutib, endi navbat tegdi. Nima deyapsiz Akmal aka? Yamini nima qildim? Quruq. Tepadan tushiryapman aka, tepadan. Emas tepadan. Tepasidan so'ng quruq qurug'ini. Hop, ertaga yerga quyoshda yana quriydi-yu. Hop, hop. Ertaga yerib olishda qiynalamiz. Hop. Gapiring Akmal aka. Mana shu Ahmadni ham chiroyli qilib olib qo'ying. Mana shu katta mutaxassis. Hamma bizga qarama aka, shu hurmatimiz ham o'qisin. Bilib. Katta mana nazira bitirdi, mana xudo qo'shdi. Oldi. Suvara nima bu? Aka videoga qo'yib yuboraman, xafa bo'lmang keyin. Aka qoldirib tashlash sizning ishingizdan qimmat bo'ladi lekin. Qarti gapni o'ylab gapiring. Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar. Mana xudo xolasa uyimizni g'ishtlari ham urilib bo'ldi. Hozirgi ishimizda qoldi. Asosiy eshikdan kirganimizda bu yerda vanna bo'lyapti, o'ng qo'limizda. Bu koridor. Bu koridorimiz ikkita qismdan iborat bo'ladi. Bu birinchi qism to'g'ri zalga kiradigan bo'lsa, ikkinchisi yana podvalga tushib ketadigan va hojatxonaga, oshxonaga o'tadigan yo'lagimiz bo'ladi. Koridorimiz. Chap qo'lda spalni. Spalnimiz mana ko'rib turibsizlar. Xo'p, 380 ga g'edda 280 atrofida. Hozir tush razmer esimdan chiqib qoldi. Shu 11 kvadratlik spalni bo'ldi. Mana ko'rib turibsizlar, spalnidan bu yerda ko'ryapmiz, ikkita qanotli eshik qo'yiladi. Ikkita qanotli eshigimizdan zalga o'tamiz. Mana zalimiz. Xo'p, 365 ga to'ri 60 lar shunaqa, adashmasam shunaqa. To'ri 65 ming degan. Zalimiz 17 kvadratdan iborat. Shkatulka boshlanadi, xudo xolasa ertaga elektrika tushsa. Xo'p, bu yerda mana ochiq joy qoldirdim. Bu bekiladi, bu yerda ya'ni kupelik eshik bo'ladi. Eshigimiz devorga boradi. Mana shu devorga kirib ketadi. Devorni orqasida o'rnatamiz, xudo xolasa. Bu yerda xuddi mana shunaqa holatida, ya'ni eshigimiz bo'ladi. Endi mana bu podvalga tushadigan zinani ust qismi bu yerda monolit qildirdim. Sababini xudo xolasa yana mana bu burchagimiz ko'tariladi g'ishtdan. Bu yer ham yopiladi. Polni patologicha shunda oshxona ajraydi. Endi ko'ryapmiz, bu yerda ochiq joy qolyapti. Eshik bilan deraza yana birlashgan bo'ladi.
Ana şu kış beraber bolup toktaydı. Ondan tepesi gips kardonla yaparamızda kudalası. İli burası oylaymış onu. Hazır bu tügellengenden oylak kuramız. Ne kılıçtı? Hazır şey bana şu kuhne bol yaptı. Kuhne yapıp içine bulmaydı. Ne için bir yolda ben kıldırgen sebebi. Yani joydan unumlu faydalanış, maksimal faydalanış maksadıdır. Kılıyorum ben. Bana bu joyda gaz plita boladı. Yukarıda bitişki. Ve kuhne mebillerimiz onatılgen boladı. Bana bu burçayda haladini koyamız. Bütün moyke boladı. Yani moyke iliş tağı yuva diyen joyumuza boladı. Bu avukat tayyeli diyen joyumuza. Yani ne dedi? Şu kartoşka piyaz doğrap başka kaladigan joyumuza plaşatka boladı. Şimdi bunu bana bu joyda stajka boladı. Xudo xolasa. Mana shu stajka boladı da. Ustidan to'pli pol ve kafil boladı. Yani polnisi to'pli pol boladı bu joylar. Yani kuhne, prixoshka, sanuzla polnisi to'pli pol qilinadi. Ve podvaldagi 3 ta xonamiz bor. Asosiy 2 ta xona ve hol qismi. Ve sanuzlarga bitta joy qoldirganman. Palasiyeli 4 xonali uy, 2 ta sanuzlli uy bo'lyapti. 4 xonali, yana plus hol. Qisqasi mana shunaqa holatda uy chiqdi. 58 kvadratli uyimiz. Общий 116. G'ishini mana ko'ryapsizlar, juda ham sifatli qilib urishdi. O'zim bor zavoddan terib olib kelgan g'ishlarni ham. Aynan bu joyda g'ishlarimizdan ko'ra ancha farqi bor. Buni farqini sezsalar bo'ladi. Mana bu joyda ozgina g'ish yetmay qoldi. Aynan shu yerda quruvchidan oldim. Bitta 300-400 atrofida g'ish yetmay qoldi. 3,5 ming g'ish olgandim. Men o'sha 4 ming g'ish ketyapti. Shu 58 lik kvadratli uyimizni polni polirovkasi uchun 4 mingga yaqin g'ish ketyapti. Hozir o'tolsam va harakat qilaman ko'rsatishga. Bu tuvalet xonamiz, yani hojatxona. Mana ko'ryapsizlar, bu yerda prostansiya qilganman. Ochiq joyimizdan yopganmiz. Mana odam bosh tegmaydi, 2 metr balandlikda qildim. U joydan zina pasaygan sari bemalol odamni ya'ni kallasi tegib qolmagan holatda qildik. Mana bu zinani burchagida stiklarli tutqichlar bo'ladi, ya'ni oynakli bo'ladi. Zina o'zi qotiraman. Va albatta mana hozir yaqinlashishga harakat qilaman. Bu joyda spalni, to'g'rida kabinet. Mana bu joyda chekamizda hozir garderob qilib qo'yaman vaqtincha, keyin kelajakda sanuzel qilaman. Mana ochiq joy xol bo'lib qoladi. Bu yerdan divan kresto qo'yib qo'yaman, bemalol o'tirsa bo'ladi. Podvalimiz ham yorug'. Mana ko'rib tursa yorug' tushib turibdi. Bu joydan xuddi shunaqa va xonalarni birinchi komnatli stenaning o'rtasi deraza ro'm qilib qo'yganman, sababi shu yorug'likdan maksimal foydalanish. Har birta detalini hisoblab chiqdim. Doniyor aka birgalikda biz shuni 10 kun davomida proyektni qilgandik. Mana do'stlar, uyimiz deyarli bitdi. Summalarni ham hammasini yozishga harakat qilaman, har birta nimamizni qancha ketyapti. Asiga. Bu akajon, assalomu alaykum.